Peki tariximiz o'zi ancha qadimiy dedik, ya'ni bizning vatanimiz misol uchun so'nggi bronza davrlarda ilk shahar nimalar paydo bo'lishni boshlagan bo'lsa, shahar davlat ko'rinishida, ya'ni bu o'sha Sapolli tepa, Jarqo'ton kabilarida. Sapolli tepani ochib o'rganganida yerda juda ko'plab kulolchilik buyumlari topilgan. Jahongir Kamolov, tadqiqotchi. Sapol buyumlarida haddan tashqari ko'pligi uchun ham bu o'sha manzilgoh Sapolli tepa nomi bilan mashhur bo'ldi. Keyingi davrlarda ilk Temir Aslan davlatchilik vujudga kelishi bilan alohida shaharlarda kulolchilarning alohida mahallalari hattoki paydo bo'ldi. Siz bilan biz bilamiz, ba'zi bir hozirgacha hududlarda kulolchilar mahallasi yoki bo'lmasam ko'zachilar degan bir joy anaqalari qolib ketgan. Ya'ni o'sha yerda azal-azaldan ajdodlari, ota-bobolari mahallada butun kosiblar, ya'ni kulolchilik hunarmandlari yashagan mahalla bo'lgan. Misol uchun o'sha Sapolli tepa ham mahallalarga bo'lingan. Hunarmandlar mahallasi, kosiblar mahallasi va hokazo o'sha boringani miskarlar mahallasi desak, xuddi shunaqa usulda o'ylashgan. Yurtimiz tarixi bilan shug'ullanadigan barcha tarixchi, arxeolog va boshqa qadimshunos olimlarga shu narsa ma'lumki, qadimgi zamon xalqlari tarixini o'rganishda ular qoldirgan moddiy ashyolar muhim o'rin egallaydi. Bularga o'sha oddiy, hali ibtidoiy ajdodlarimiz kundalik hayotida ishlatgan oddiy sopol buyumlardan tortib, o'rta asrlardagi hammani lol qoldirgan sirlangan kulolchilik buyumlari ham misol bo'la oladi. Har bir san'at tarixi bo'lgandek, kulolchilik san'ati ham o'zining tarixi bor. O'zi dastlab kulolchilik buyumlar, ya'ni sapol idishlarda paydo bo'lish tarixiga nazar tashlaydigan bo'lsak, bu taxminan bizdan 8000 yil oldin, 6-4 ming yilliklarda neolit davriga borib taqaladi. Sababi neolit davrida birinchi o'sha mehnat taqsimoti yuz berib, dehqonchilik bilan chorvachilik bir-biridan alohida sohalarga aylandi va uchinchi soha bo'lib o'sha kulolchilik paydo bo'ldi. Bu insoniyat tarixidagi birinchi bu sapol buyumlarining yasalishi edi. Hattoki neolit davrida sapol idishlar haddan tashqari ko'p yasalgani uchun ham neolit davrini tarixchilar, arxeologlar sapol asri deya atashni ham taklif qilishgan. Mana bu biz ko'rib turgan sapol buyumlar bu so'nggi bronza davri, antik davrlarga tegishli. Bu asosan endi bu yerda ko'rib turganlarimiz chorvador aholi tomonidan yasalgan. Buni ham yasalish texnikasi bor, o'tiroq aholi tomonidan ishlab chiqarilganlari bor chorvador aholi. Buni biz qayerda bilamiz? Mana misol uchun mana bu topilgan ko'zamizda mana bu nimasida dastagida qo'chqor belgisi bor. Ya'ni chorvador aholi tomonidan nima qilingan, yasalganligini bildirib turadi. Ya'ni ularning hayotidagi doimiy anaqa chorvachilik bo'lgan, chorva. O'sha uchun bu yerda qo'chqor boshini tasvirlagan. Endi bu yerda ishlanganlar deyarli barchasi chorvador aholi tomonidan ishlangan. Sababi ko'zalarda mana bu qarab ko'rgan bo'lsangiz, tekis ishlanmagan, biroz qiyshiqroq mana bu nimalari, yuzlari mana qo'lda ishlanganligi ko'rinib turibdi. Shuning uchun bular chorvador aholi tomonidan yasalgan. Endi sapol buyumlarini yasashni ham qadimgi odamlarda ikki xil usulda shakllangan dedik boya. Birinchisi o'sha chiroyli bir o'tiroq aholi tomonidan bir raqslar berib, kulolchilik xumdonlarida yasalganlari bor va chorvador aholi tomonidan o'z qo'lda ishlab yasalganlari bor. Lekin vaqtlar o'tishi bilan o'sha ko'zalarni yasash texnikasi, sapol buyumlarni yasash texnikasi o'zgarib bor. Oldin oftobda quritilgan bo'lsa qo'lda yasab, keyinchalik kulolchilik xumdonlari paydo bo'ldi. Va neolit davrida misol uchun kulolchilik nimasi paydo bo'ldi? G'ildiragi. O'shani ustiga o'sha loy qo'yib, g'ildirakni aylantirish orqali unga ishlov berishgan va asta-sekinlik bilan mana bu o'sha sapol buyumlarimizda ham ko'rinishi ancha madaniylashib, ular turli bir shakllarga kira boshladi. Turli davrlarga oid moddiy madaniy ashyolar ichida birorta ham topilma o'zining ko'pligi, yaxshi saqlanishi va tarixiy ma'lumot berishi jihatidan kulolchilik buyumlarining oldiga tusha olmaydi. Chorvadorlar asosan ularni odatda o'sha qabrlariga qo'shib ko'mgan. Ya'ni biz misol uchun o'sha Angrendagi Ertosh do'lana manzilgohini ochib qazganimizda qabrlarda o'sha skeletlar bilan birgalikda, ya'ni odam suyaklari bilan birgalikda, ya'ni oila a'zolari bilan birgalikda atrofiga o'sha oila a'zolari foydalangan kulolchilik buyumlari, sapol buyumlar qo'yib chiqildi. Ularni ichida ba'zi birlarida mana qorayib ketganlarni ko'rish mumkin, o'sha ovqatlari, oziq-ovqatlar sop qo'yilgan.
ular vaqtlar o'tishi bilan qorayib yo'qolib ketgan, lekin o'sha ko'zani tagida saqlanib qolgan. Bularning hammasini o'sha oila a'zolarining foydalangan buyumlari keyingi ularning hayotida ham ularga o'sha xizmat qiladi deya ishonishga, ya'ni bu e'tiqod bilan bog'liq bo'lgan. Bu yerda yana ko'zalarimizni ko'pi mana butun holda topildiki, ular qayta tiklandi mana bu nimalari, keramik nimalar uslub asosida. Va mana shu mazilgohlarda biz o'sha antik davrda, so'nggi bronza davriga, ilk temir davrlarga oid buyumlarni ko'plab topdik. Ularning deyarli ko'pchiligi o'sha biz asosan chorvadorlar mazilgohlarini qazib topganimiz bilan bog'liq. Mana bu keyingi davrda ustozimiz tomonidan Namangan viloyati Norinda yirik bir shahar ibodatxona nimalari ochildida. U yerda bo'lsa aynan kulolchilik ustaxonalarini hattoki qoldiqlari topildi. O'sha e'tiqod qilingan o'choqdan kulni bori bor. Undan tashqari o'sha kasblar, hunarmandlar ishlagan ustaxonalarning qoldiqlari ko'plab. U yerdagi ko'zalarni shakli ancha boshqacha bularga qaragan. Ya'ni ularda turli xil tasvirlar ham bor hattoki. Hattoki ayrimlarida ba'zi birlarida biz endi o'sha davrdagi bir qanaqadir bir yozuv deymizmi, shunaqa holatlar ham uchradi. Hali endi ular tadqiq qilinmadi, o'qib chiqilmadi, lekin o'sha yozuvga o'xshagan, harf belgilariga o'xshagan belgilar uchradi. Ya'ni bu o'sha aholini o'sha joydagi muqim yashagan davrda balki o'zini o'sha davrni so'zlashuv tili yo yozuvi bo'lishi mumkin deb faraz qilishimiz mumkin. Kulolchilik san'atining turli mamlakatlarda o'z yo'nalishlari bor. Ular bugungi kunda mamlakatlar nomi bilan bog'lanadi. Turk, Yapon kulolchiligi, Koreys, Xitoy va boshqa mamlakatlar kulolchiliklari orasida O'zbekistonning Rishton tumani kulolchiligi ham o'z o'rniga ega desak, mubolag'a bo'lmaydi. Aslida 14-asrda kirib kelgan Rishtonga kulolchilik. Baxtiyor Nazirov, kulol. 16-asrlarda bu Rishton, bizi Rishton shahri juda eski, Roshidon deyiladi, juda ko'hna shahar. O'sha Qashqardan kelgan Uyg'urlar, Uyg'ur Qashqardan kelgan bizni insonlar borib o'rgangan ekan o'shlardan. Mana shu Rishtonga keyin karvonlar o'tgan, buyuk ipak yo'li Rishtondan o'tgan. Ana shu paytda Rishtonga to'xtashgan. Mana shular keyin bizni Rishtonliklarga mana shu kulolchilik yetib kelganda, mana shu o'shancha Rishton kulolchilik markazi hisoblanadi. O'zbek butun noqadar O'zbekiston. Shu O'rta Osiyo, Markaziy Osiyoda ham kulolchilik maktabi mana shu Rishton. Rishton kulolchilik maktabi mahsulotlari o'zining jimjimador, nafis, ko'zni qamashtiruvchi naqshlari bilan kishini lol qoldiradi. Bir-birini takrorlamaydigan naqshlar bilan jilolangan ko'zalar, laganlar, choynak piyolalar nafaqat hamyurtlarimizni, balki xorijiy sayyohlarning ham e'tiborini o'ziga tortib kelmoqda. Bu qo'ng'iroqcha mana qarang. Mana bu biz o'zbekona yondashganmiz. Qo'ng'iroqcha har xil. Bu boshqa davlatlarda ham bor, boshqa davlatlarda qo'ng'iroq bu shunday narsaki, haligi uyga o'zbeklar kirganida, o'zbeklarni darvozasida mana shu narsa osilgan bo'lganda, mana shunday osilgan turgan. Shunday kirganda kelgan odam bilingan. Shunday kirganda tang etib nima qilinadi? Uriladi. O'sha nima? Eshik ochilganda bu bunday uriladi mana. O'shanda odamning kelganini sezgan. Qo'ng'iroq sifatida mana shunday qilingan ekan bizda bu narsa. Bu haqiqiy mana o'zimizni ko'zacha. Buni meni shogirdlarim qiladi, o'g'illarim qiladi mana shuni. Mana bu naqshlarni ham mana shu Diyorjon o'g'lim qilgan, mana juda qora qalam sifatida, juda haligi nima deydi, bu eski uslubligi uchun qo'ng'iroq. Bu mana bu bular hammasi suvni sifatida ketilaveradi, sotiladi suvni sifatida. Keyin bularga mana hozir mana shu joyda turgan joyga gulni solib qo'ysangiz, suv bilan turaveradi. Bu guldon, mana qarang, guldon. Bu asosiy bizni ustaxonalarimizda, masalan,
sotiladigan narsalar mana shular. Bizga baliq shaklini bir ustozimiz bor edi, Rossiyadan kelgan. Shu inson o'shanda biz ishonsangiz shu tarelka yasaladi, tarelka. Tarelka yasalgandan keyin o'shanga mashinani va mana shu kesibda shuni nima qo'ydi, baliq shakli chiqdi. Biz o'shanda o'sha insondan biz buni o'rganganmiz. Bu halollik ramzi. O'zbeklarda, shu musulmonlarda halollik ramzi hisoblanadi bu baliq. Shuning uchun biz o'sha 80-yillarda keyin mana shu narsa bizi Rishtonda juda faollashib ketdi. Hozir hamma mana shu narsalarni yasaydi. Bu baliq shakli o'sha halollik ramziligi uchun biz hozir nima qilamiz? Bu men moviy uslubda qilyapman buni. Ya'ni bu sabab moviy uslub bu meni uslubim. Men mana shu uslubda uzoqlashmasdan o'sha 97-yildan beri boshqa uslubga o'tmadim. Usta Baxtiyor Nazirov Rishton kulolchilik maktabida o'ziga xos yo'nalishga asos solganlardan desak adashmagan bo'lamiz. Ya'ni uning yasagan buyumlari zumrad rangda ekanligi bilan ahamiyatlidir. Aslida biz Nazirovlar sulolasi hisoblanamiz. Ya'ni bu meni akam Alisher aka Nazirov, kim men, kim o'g'lim hozir davom ettirayotgan, bizni ishlarimizni davom ettirayotgan Nazirov Diyorjon o'g'lim bo'ladi. Mana shu hozir davom ettirib kelyapti bundan buyog'iga biz bilan birgalikda. Ya'ni o'sha 97-yilda biz Alisher aka Nazirov bilan birgalikda kulolchilik maktabini o'zimizni uy sharoitida ochganmiz. Muzey sifatida, galereya sifatida hozirgacha mana o'sha yerda ishlar davom etyapti. Zamonaviy kulolchilikdan keyin eski o'zimiz an'anaviy kulolchilikni birgalikda ustozlar bilan davom ettirishni boshlaganman. An'anaviy kulolchilikda o'sha ota bobolarimiz ilgarida ishlab kelgan davrdan hisoblasak, bular o't o'lanlardan olinadi. Ya'ni 40 bo'g'in degan o'simlik bor. Shu Farg'ona vodiysida o'sadi. Mana o'zimizni mana Qurum saroyida hozirda. Hozir bu juda kamayib ketdi bu o'simlik. Bu o'simliklardan biz terib, o'sha yerda uni kuydirib, bu xol narsa bo'ladi. Shu o'simlik. Uni kuydirib, undan kulini o'sha yerdan olib qaytib olib kelamiz. O'zimizni keyin ustaxonamizda undan tayyorlar jarayonini boshlaymiz. Ya'ni kuldan boshlaymiz. Kuldi u yerdan olib kelib turib, keyin o'zimizni maxsus pechkalarimiz bor, xumdonlarimiz bor. Shu 1500 gradusda uni yana pishiramiz. Bu degani haligi kullar novoz shakliga kirib ketadi. Novoz shakliga. Ana shu novoz shaklida keyin chiqqan kristal xususiyatga ega-da bu. Ana shundan keyin olib biz uni yanchib, ularga o'zimizga kerakli sizga qan ingredient deydimi, shularni qo'shib, biz ulardan keyin o'zimizni mahsulotlarni tayyorlaymiz. Bu ham jarayoni juda katta. Har biriga, masalan, unga, masalan, mana bu moviy rang, masalan, feruza rang chiqarish kerak yoki osmon rang chiqarish kerak. Hammasiga o'zini kerakli maxsus ranglar bor, shularni qo'shamiz. Mana shulardan keyin kelib chiqadi mana shu mahsulotlar. Kulol o'z mehri, metin irodasi, havas ila yasagan buyumlari haqida to'lqinlanib gapirar ekan, ularning har birida o'zgacha tarix, o'ziga xos uslub borligini alohida ta'kidlab o'tdi. Hozir qilayotgan ishlarimda sizga masalan mana shu tavoqdan oladigan bo'lsak, mana qarang feruza rang tavoq. Bu yerda mana bu yerda qaysi shaklda ko'ryapsiz? O'simlik dunyosini chizganmiz. O'simlik dunyosi demak bu nima? Hozir o'simlik deyapti. Demak anor, mana anor shaklda bu uslub deyiladi. Anor o'zi yumaloq shaklda bo'ladi. Biz uslubiy usulda ko'rsatyapmiz biz sizga buni. Buni ko'rgan odam darrov biladi, sezadi. Ha, bu yerda mana shu narsa bor ekan deb. Mana o'sha feruza ranglar, o'sha osmon ranglar, mana bu yerda chizilgan naqsh nigorlar hammasi o'ziga yarasha o'zbekona o'zimizda naqsh nigorlardan olingan gullarda. Kulolchilik shunday sohaki, o'zingiz ishlayapsizmi, o'zi ishlayotganda har xil nima deydi, boshqa ustozlarning ishini yoki boshqa
boshqa milliy naqshlarimiz yoki boshqa turdagi nima o'shalardan mujassamlanib turib olish mumkin naqshlarda. Masalan, odamning o'zida fikri bor, boshqa masalan ijodiy odam baribir izlanadi. Qandaydir o'zidan o'zi fikr kelib qoladi-da, shunday nima qilar? Mana shu tomoni bilan nima qilar? Bizda bir xil naqsh yo'q. Bir xil naqsh yo'q. Hammasida har xil naqsh bor. Har xil nima qilib chizimiz. Masalan, men xolasam qalampir chizishim mumkin. Qalampir, qalampir bu nima? Bizda hamma naqshlar, masalan, mana shu anorda ham nega bu anor chiziladi degan savol tug'ilishi mumkin. Anor bu bizning milliy o'zimizni mevalarimiz, buyumning donalari, buning ichidagi dona ko'p farzandlik ma'nosini beradi. Biz ko'p farzandli xalqmiz. Keyin bularning ichi donalar, keyin boylik ma'nosini bildiradi. Mana shuning uchun biz bu narsalarni chizamiz. Yoki baliq shakli. Baliq nega baliq chiziladi? Baliq bu halollik ramzi bizni o'zbeklarimizda. Halollik ramzi. Yoki o'sha qalampirdi. Qalampir ko'z tegmaslik. Mana shu bilsangiz, beshiklarga ham yosh bolalarga ham qalampirni mana ilib qo'yishgan, ko'z tegmasin deb. Mana shu qalampirni biz mana shunday. Keyin yomon ko'zlardan asrash ma'nosini beradi bu qalampir. O'sha qalampirni men chizaman. Qalampirdan keyin u qalampir. Agar qalampirni men aylantirib shakl bersam, o'sha oxirgi nima? O'sha baliq shakliga kelib qoladi. Baliq ham chizishim mumkin. Yoki tagiga men oyoq qo'yib turib, mana shu oyoq qo'yib turib, keyin bu yerga shunday nima qo'ysam, bu qush shakliga ham keladi. Tushunyapsizmi? Bitta nimadan qancha shakllar chiqishi mumkin. Mana shu sopol idishlar orasida ajib bir buyum borki, u usta uchun ham qadrli, ham uning xazinasidagi bebaho va nodir ishlanmadir. Bu 14-16 asrda vodiy kulolchilik maktablarida urf bo'lgan o'rdak shaklidagi suv ichadigan idish bo'lib, usta uni nusxa sifatida yasagan. Bu o'rdak hisoblanadi. Bu o'rdak hisoblanadi 16 asrga mansub. 16 asrlarda uning biz shundan bilamiz o'zbekchilik kulolchiligida mana shunga mana bu bu hammasi bitta-bitta. Bu mana bu tush yasalib, mana bu yerda 7-8 ta jarayon bor. Mana bu dumi ham yopishtiriladi. Mana bu jummagi, mana bu dastaki, mana oyoqlari, mana bu qanotlar, mana bu mana jumma bu yerdan quyilib, bu yerdan ichiladi. Oldi buni kattalari bo'lgan. Kattalari, o'rdaklar kattalari ham bor. Kelinlarga sep degan qo'yilgan ekan bu bizning o'zbeklarda. Ya'ni bu obdasta shaklida-da, obdasta birdan suv quyilib, mana suv ham quyilib bergan, qo'l yuvilgan. Keyin mana kichkinalari, mana ayniqsa hozir biz shuna kichkinalarni yasayapmiz. Bu yerda ichimlik ichiladi. Mana bu yerdan qo'yib turib, bu yerda xohlagan shaklda yotgan shaklingizda ham, o'tirgan shaklingizda ham ichish mumkin, to'kilib ketmaydi. Bu nima qila? Bu o'sha 16 asrda aytishlaricha rivoyatlarga ko'ra o'sha bizda xonlar, beklar o'sha o'zining nimasi davrasida o'tirganda shu olib kirib bergan ekan, mana shularni ichib saqlaganda bu ham bu yerda issiq narsa issiq saqlanadi. Eng asosiy jarayon sovuq narsa sovuq saqlanadi. U qush shaklida yaratilgan. Ya'ni bu qush qaysi masalan o'sha masalan o'rdak shaklida deyapmiz yoki qumoq shaklida ham yaratish mumkin bo'ladi. Har xil turlari ko'p. Qush shaklidagi kulolchilik buyumini aynan uni moviyligi, naqshlarining chiroyliligi, uni takrorlanmasligi, o'ziga xosligi va aynan har bitta joyida joylashgan va takrorlanmas naqshlari e'tiboringizni tortadi, qiziqtiradi, savollar uyg'otadi. Sarvinoz Tugalova, kulol. Bu kulolchilik buyumi umuman loy o'zi juda ham sehrli, qanaqadir yoqimli narsada. Loy bilan ishlash jarayonini kuzatib ustozimda shogird bo'lib borgan paytimda ustaxonada o'sha kulolchilik bilan shug'ullanayotgan jarayonlarda loyga o'zgacha bo'lgan mehr berishlari, unga alohida yondashishlari, aynan mana shunday ajoyib takrorlanmas buyumlarni yaratishlarida
Ko'rib qiziqishim juda ham ko'p ortardi va sekin-sekin loy bilan ishlab ulardan o'rganib kulolchilik sirlarini, o'ziga xos jarayonlarini, aynan mana shu qushni aynan qanday yaralishi, qanday yasalishi, qanday qismlarini qanday bir-biriga joylashishlari, uni har xil jarayondan o'tadi, quritib, keyin rang berib, keyin rangini turg'izgandan keyin birozdan so'ng naqsh berishi, aynan o'sha jarayonlarini o'zim ko'zim bilan ko'rib, guvoh bo'lib ustozdan o'rganganman. Ki 14-16 asırlarda nafaqat ortak, balki boshqa hayvon shaklida suv ichishga, quyishga mo'ljallangan sopol idishlar ko'plab kulollar tomonidan yasalgan va aholi tomonidan katta qiziqish bilan kutib olingan. Buni eng asosiy menga nima jarayoni shuki ish jarayoni bitta ko'p. Buni yasab, buni mana shunaqa har bittasini yopishtirib chiqarish bu juda katta mehnat talab qiladi va insoniyatdan ya'ni bu usta kulollardan bunga chidam kerak, boshqa kerak. Shogirdlarimizga mana shularni o'rgatamiz. Hozir mana shogirdlarimiz mana shunaslarda yasashyapti. Rishton kulolchiligi moviy rang. Moviy kulolchilik deyiladi. Men 2017 yili o'tkazgan o'zim shaxsiy ko'rgazmamda ham ko'rgazma nomini moviy rishton moviy kulolchiligi deb nomlangan. Mana juda yuksak baholashdi san'atshunoslar ham boshqalar ham o'sha meni ko'rgazmamda bularga yondoshganimiz sababi men o'zim bu rangni yaxshi ko'raman. Bir ko'rishda murakkabga o'xshamaydi, oddiy ko'rinadi. Endi hamma o'zidan kelib chiqibdi. Aynan kulolchilikka qiziqadigan insonlarda havas uyg'otadi, uzoq tomosha qiladi. Buni qanaqa qilib aynan yasashgan, qanday qilib yaralgan bu. Lekin bu ham bittada yaralmaydi. Hamma qismlari alohida yasaladi. Masalan, tana qismi alohida, ikkita qanoti alohida yasaladi. Mana shu bosh qismlari, dastak qismlari alohida yasalib, so'ngra bir qilib jamlanadi. Bunda va so'ng jamlangandan so'ng loy xol bo'ladi-ku, uni quritish jarayonlari 3-4 kun turib, havoda qurigandan so'ng uni artiladi, har xil tekislanib, tekis holatga keltirilgandan so'ng bunga o'sha rangga botirib olinadi, alohida o'sha maxsus ranglarga solib olinadi va sal nami ketgandan keyin, rang qurigandan keyin buni ustida o'tirib, qaysi joyiga alohida naqsh bersa, qanday chiroyli shaklda ko'rinadi, qanaqa o'ziga xos bo'lish haqida o'ylab naqsh berganlar. Asosiy jarayoni o'sha pechkadan chiqqandan so'ng, pishib chiqqandan so'ng qo'lingizga olasiz, soviydi, har xil harorati tushib sovigandan keyin qo'lingizga olganingizdan keyin rangini ko'rasiz. O'sha aytganlaridagi, so'z aytganlaridagi bir xil joylar kuyishi mumkin, bir xil joylari ochroq rangda chiqishi mumkin, to'qroq rangda chiqadi. O'sha anig'ini biz pechkadan pishirib olganimizdan so'ng ko'ramiz-da. Kulolchilik san'ati qadim zamonlardan beri insoniyat madaniyatida o'ziga xos muhim o'rin egallaydi. Bu san'at turi jamiyatda hunarmandchilik ishlab chiqarishning mustaqil sohasi sifatida ajralib chiqqanidan buyon davom etib, ko'p asrlar mobaynida xalq o'rtasida badiiy san'at shaklida rivojlanib keldi va turli davrlarda turlicha ko'rinishda taraqqiy etdi. Bularda endi yasashda asosan ko'rishimiz mumkinki, ko'pi bular qo'l texnikasi orqali. Buni masalan uchun ko'zani g'ildirakda, ya'ni kulolchilik g'ildiragida yasalganligini biz takidan ham aniqlab olishimiz mumkin. Mana masalan uchun taki agar tekis bo'lsa, silliq bo'lsa bular. Demak, bular kulolchilik nimasida g'ildiraklarda yasalgan. Endi bular asosan deyarli hammasi oftobda
kurtulgan hisoblanadi. Ya'ni bu yerda mana misol uchun ranglarni ko'ryapmiz. Ularga ishlash davrida rang qizil oxira ranglari belgilangan. O'sha paytdagi o'simliklardan olingan ranglar orqali ranglar berishgan. Mana bular ham tagini ko'ryapsizmi? Hozir biz mana bu pajarni shetlarimizdagi chelaklar bo'ladi-yu. Nima uchun suvga tez botirib olish uchun. Bular ham xuddi shuni suv olish uchun, ya'ni suvga tez botirib olib nima qilish uchun. Tagi uchburchakroq. Xuddi shunday, ya'ni ularda ham har bir o'zini nima deydi, ish anaqasiga qarab foydalanish mumkin. Suv olish uchun, misol uchun ovqat saqlash uchun, dondum saqlash uchun yoki bo'lmasam ba'zi bir narsalarni saqlab qo'yish uchun bizda hozirgacha misol uchun ayrim hududlarimizda, tog' hududlarimizda yaxshi ko'zalarda haligacha uydagi ba'zi bir mahsulotlarni saqlashadi. Chunki bu ham oziq-ovqatni bayg'i tez aynib qolmasligi, salqin ichida turishi, ya'ni o'shalarda hisobiga shunaqa nima bo'lishadi. Baxtiyor Nazirov singari usta kulollar tomonidan ota-bobolarimiz yasagan sopol buyumlarning nusxasining yaratilishi o'sib kelayotgan yosh avlod ongida tariximizning nechog'lik boy bo'lganiga ko'zgu bo'la oladi.